Assalomu alaykum, ata. Keldimmi o'qishdan, jalla? Bacham keldi-ku. Bacham o'qishdan kelibdi, xotin. Choy damla. O'qishdan keldi bacham. Ya mana o'qishdan kelibdi, mana hozir choy. O'tir bacham. Nima uni ko'tingga qurtingmi? Yo, ata, menga unaqa o'tirish noqulayda, jalla. Mana bacham. Normal o'tirsa bo'ladi-ku mana. Odamdang mana. Mana bitta choy iching bacham. Muzda energetik yo'qmadi, issiqda nima qilaman buni, jalla? Choy shirin ekan, ata. Sochingizni nimaga o'stirdingiz bacham? Ada, bu stilda qabristonskiy, jalla. Stil? Endi mani bacham o'xshadingiz bacham. Qaymi mana endi tuppa tuzuk odam bachasi bo'ldingda bacham. Endi hozir kiyimingni almashtirib chiqasan, yerda ishlaymiz, qaymi? Tushunmadim, ada, nima deyapsiz? Men bu yerga ishlash uchun kelmadim, dam olish uchun keldim, jalla. Dam olish uchun? Endi mani bacham bo'ldingizda mana. Молодец ana. Dada deqan bacha? Ada, jalla. Bosh harfiga D ni qo'sh. Adaga bosh harfiga D. Dada bo'ladi. Dada deqan? Ada, jalla. Dada, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Tinchmisiz? Uydagilar, o'zingiz qandaysiz? Uzr, ming bor mandan o'tdi, meni kechiring. Ana endi mani bacham o'xshading jalla.